Yo'q qil raqibni. Bo'ldi. Tash. Yo. Yo, salom barchaga bolalar. Bugun sizlar bilan men Mansur. Bugungi videomizda Carnage degan o'yin bo'ladi. Carnage Wars. Короче, bu haqida, bu o'yin короче shooter, PUBG'dagi arenaga o'xshash zonalari bor. O'shanga o'ynab killar olib, yutishlaring kerak bo'ladi. Grafikasi o'yin megabaytiga qaraganda ancha yaxshi. Tavsiya beraman bu o'yinni. Video boshlanishidan oldin kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xo'p, bu yoqdan biza server tanlashimiz kerak bo'ladi. Men 2 kishilik serverga kirdim, 10 kishilik serverga kirdim. Xo'p, endi o'yin boshlanishini kutamiz. Ovozini sal pastroq qilgandim, chunki musiqasi juda baland ekan, o'chirishni ham imkoni yo'q ekan. Qolgan taraflari yaxshi o'yinni. Chotki, так, настройка kirib ketdi. Yo, ko'ryapsizlar. Xalaqit berishi mumkin mana bunaqa joystick, otkich, poylagich kabi narsalar. No, hech qisi yo'q. Grafikani ko'rishlari mumkin, вообще bomba grafika. Endi biz o'yinni boshlaymiz a. Ketdi, братишка, yugur. To'pponchani olib yuguramiz, tezroq yuguramiz. Bitta подкат cha, o'tirsa подкат berar ekan. Короче, bizning dushmanlarimiz qayerga ekan endi? I, бля, tank, tankmi bu? Mana shu tomonga boramiz a, iloji boricha. O'lib ketmasak agar. I. E, e, e. A, bizdan emas ekan bu. Ko'k turganiga bizdan deb. Element Eliminated what? 2 kishi bor ekan hozirgi serverga. Hech qisi yo'q, yutqizgan bo'lsak ham keyingi o'yinga kiramiz, iloji deathmatch. Mana shunga kiraylik. Mana shunga kiraylik, yaxshi. Arena mana shu nomlarini ham ko'rib bemalol o'ynasalaring bo'ladi. Yo, ko'ryapsizlarmi? Лицо lar ham o'zgartirsa bo'ladi bunda. Вообще bo'lmaydi ekan. Biz hozir odam topishimiz kerak, o'ldiraylik. O'l, братишка. Yordi. Yordi yopasidilar. Так. Qor qolganlar. Sakrab chiqdi. O, rabasi. Uka, qanisan? Yordi. Jon juda gap qoldi bo'ldi. Yashirin, yashirin uka. Bo'ldi bo'ldi. Yashirin oldik. Отписка yo'qmi unda? Yo'q ekan, mayli. Jon o'zi to'lsa kerak. Yo'q, нормально. Ketdi. Yana ataka qilamiz. Ah, o'ldi. Tutdi. A, ot. Voy, dalin, emotsiyasini qaraylik. Yorib tashlabdi-yu bizni. Bu o'yinni 1-2 marta o'ynab ko'rdim, bu yaxshi o'yin ekan, keyin video qilishga qaror qildim. Ovozlari sal baland bo'lishi mumkin. Pasaytirib. Ya, бля, tutdi-yu. Ko'ryapsizlarmi? Bravashni yoqtiraman o'zi. A, bu bizning sherigimiz. Uy. Voy, dali. Orqamizdan otib ketdi. Лицо ni o'zgartirish imkoni yo'q ekanmi? Yo'q ekan. Ну, mayli. Chiqisi yo'q. Ot, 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 ot. Yaxshi. Endi ravashni братишка. Yo'qmi, yo'q, ravash. Voy, dali, o'ldirib ketdi-yu. Ovozini sal pastroq qilay. Sizlarga xalaqit bermasin. Bu jamoa bilan o'ynasa bo'lar ekan, o'zlaring do'st taklif qilib, ular o'ynasalaring bo'lar ekan. O'yin, короче, bomba. Ol, ol uka. Yoridi bolalar. Sakrayapti bu mana bu. Baxtga. Tutdi. Bomba. I, бля, o'zimizga tashlavormabdi. Пик qilsa bo'lar ekan, yo, o'chir пик ni. Kerak emas hozircha. Yordi. Tutyapmiz u bolalar. Necha killni qayerdan ko'rsa bo'lar ekan? 11 kill. Yo, qirolmiz hozircha. Top reytingga turibmiz. Killarni ko'ryapsizlarmi bolalar? Travash tog'da. Men o'chirib tashlay bo'ladi. Ay, mayli, mana shuni ol. Ravashda aniqlik yo'q bo'lsa, vashshe yo'lda o'ldirib bo'lmas ekan. Bitta sig'amizmi? Bundan sig'ar ekan. A, bu o'zimizniki ekan. Voy, dalimni o'ldiryapman. Uyqu VIP ekan, ha? Tutdi. Yoridik bolalar. Yaxshi. Ay, biling, orqadan o'ldirib ketdi-da. 15 ta kill qildik bolalar, ko'ryapsizlarmi? Hozir topda biz turibmiz. O'n oltita. A, bu bizning sherigimiz emasmi? Ol uka. Oh. Oh. Haq. Bu o'lmaydimi bu? Hozir o'ldiramiz-da. Bu qimirlamayapti-ku. Voy voy voy. Voy biling. Hozir granata bilan hammangni o'chiraman, qanisanlar? Ol uka. Yaxshi. Granata bilan so'qidi-yu. 18 kil 20 ga chiqaraylik shu an. Ol kallangni uraylar. Ay. A, bu sherigimiz ekan. Tinchini teginmaydi ularga. Oy, blin. Короче, 1 kill qoldi, o'lsak, 20 kill qilamiz, короче. Давай, давай, jigarlar. Bosinglar sheriklarim. Chiqib olsa bo'lar ekan, ha, mana ikki. A, bo'lar ekan. Ol, opangni. Sakrab turib so'qib tashlashimga ozgincha qoldi. Oy, baribir akam yaxshi ekanda, akamga o'tiramiz. Hop, hop, hop. Ol uka. Yaxshi 20 kill qildik. Ke, ke bitta. I, portlar narsa. Buyoqqa uka. Ot. Ne otmaydi bu? I, bitta o'q o'ldirdi-yu. Yorama. Yorama. Ay, bilen, tiqilib qoldim-da, тупик. Endi тупик emas, uni короче, shunaqa joy. Baxtga. Yotib urish kerak ekan bularni. Baxtga qanisan uka? Ot! Tugadi bu o'yin. What it? Kim ishlamayapti? A, o'ldiribmiz. 23. Yo. Killarni ko'ryapsizlarmi? Killar tepada turibdi. Ana skeletcha rasmi. Jigar, qarab o'tirmang. Darsa dars solish kerak. O, 25. 30 ga borarmikansiz, bolalar? O'zinglarni fikringlarni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Tirildi yana. Piqqa. Tutdi. Ke uka. Taq. Oy, so'qib tashladi-yu mani. Ke. Orqasidan ketyapmiz. Va tutib tashlabmiz o'zi. Ana uni qo'llamoqchi edim men. Qo'l bilan uradi-yu. O'shani qo'llamoqchiman hozir. Ol, apay. Oldiga borib boray. Ur, ur, ur. O'ldir. Yo'q qil raqib. Bo'ldi. Tas. Yo. Jag'in sindirib yubordi-yu. Yana bir marta qo'llaymizmi bola? A, o'ldirib yuboryapti-yu bular. Sakrab ketdi-yu. Men qo'llayman. Gapim gap. A, o'ldirib yuboryapti bular. Endi mana asabim yo'nadi bular. Dahki. 29, 30 kill давай. Ozgincha qoldi. Ke, братишка. O'lmaydi bu. A, o'ldirib ketibdi-yu bizni. Akalar, bitta odam qolyapti-yu. Bu 30 ta kill bilan. 500 ta kill qayerdan qilamiz? Ot mana. Xo'p. Video ham bundan haqidan o'tib qolibdi-yu bolalar. Uzr, uzr, uzr. Ovozini past qilib olay. Так, bolalar. Bugungi video o'z shu bilan o'z nihoyasiga yetadi. Keyingi videolarda ko'rishguncha barchangizni yaxshi ko'raman.